Bugün videomuzda dostlar sizlere asosan statik işlerimiz. Darvozani her bir jarayonini hola kelib ko'rsin, hola syomka qilib tashlab boraman. Kraskadan oldingi cho'rnovoy holatini kelib tekshirib olishadi. Uloq masalan boshqa narsa ishlatmayman. Bugun aka bir narsa sizga aytmoqchiman. Shu darvoza olayotgan obunachilarimizga asosan olishayotganda puli hamyon bob bo'lsin. Keyin sifatli darvoza tanlab olish uchun darvozani olayotganda qatlariga e'tibor berib olish kerak. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Bugun biz Namangan viloyatiga, ya'ni Elora akamizning sexiga yanab keldik. Zavodiga desagan bo'laradi. Bir necha kun oldin bu yerdan syomka qilib sizlarga darvoza narxlarini yoritib bergan edik. Ko'rib turganlaringizdek, tevalarda yopishdi ponni. O'zgarishlar juda ham katta. Eng qizig'iki, bugungi kunimiz 31-dekabr. 31-dekabr bo'lishiga qaramasdan ko'rib turganingizdek akalarimiz bu lavziga javob berish uchun tinmasdan ishlashyapti. Bu gapni nimaga gapirdim? Bu Elor akamiz bilan biz ishlaymiz, doimiy reklama qilamiz. Eng asosiyki shartnomada Elor akam tomonidan darvozalar chatoq chiqib yoki vaqtida yetib bormasa o'ziga qarshi video qilib, bu odam mashinniy deb video qilib chiqarishga ham kelishganmiz. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Ishonchli, sifatli darvozalarni bugungi holatda 2023-5 yoki 3 yanvarlarda chiqadi o'z aslida bu video. Ishonchli odamni sizlarga narxnavolarini yoritishga harakat qilamiz, darvozalarini bir bir hammasini tanishtiramiz. Qani videolarimizni boshladik. Like bosishni unutmaysizlar. Do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, bu yerda darvozalarda soni 30 tadan ortiq edi. Bugun ertalab 6-tasini uji egalariga ustanovkaga olib ketishgan. Bugun videomizda do'stlar sizlarga asosan sifatni tekshiramiz. Pishiqligi. Yaqinroq ko'rsating, bukilmagan nima bo'ldi ekan? Hech narsa bo'lmaydi. Ovozi. Shumka bo'lgan darvozalarda hozir Elor akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Bir qator mana ko'rib turganlaringizdek juda ham gigant sifatlari yevropeski hammasini narxini tanishtiramiz. Bo'lmasam boshladi. Elor aka, askim. Tanjoni soqqina. Charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. O'zingizam. Uxlab turing. Mana shu mikrofonimizni olamiz. Endi bu mikrofonni o'zingizga taqamiz. Elora aka charchamayapsizmi? Rahmat, Alloh tan joy sog' qilsin. Ming bor uzr so'rayman. Ashetangizda post bor ekan, ota nima deydi? Ay, nomi nima edi u postni? Baliqchi postmi? O'sha baliqchi postida bitta Jasurbek aka degan odam bas odam bor ekan. Hop. Kecha mashinamiz desa parkovkaga kirib olib kela olmadim. Xudo xolasa mana bugun keldik, kelishimizgacha uji yaramini sotib olibsiz, berib olibsiz. Odam har xilda, shet. Har xil inson bor. Xuddi shunaqa. Endi bir qator bo'lmasam narxnavosini tanishtiraylik. Eng arzon darvozamiz nech puli? Eng qimmat darvozamiz hozirgi kunda nech pul? Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar. Men sizlarga qo'limdan kelgancha batafsil yoritib borishga harakat qilaman. Tanjonli darvozalar haqida. Xo'p, darvozalarimizni 1 kvadrat 400 ming so'mdan 2 million so'mgacha bor dastlabkasi ichida hammasi 400 ming so'mdan 2 milliongacha bir kvadratlı darvozamız var. Bunlar sizlere hazır tanıştırıp var ama. Bir kator ki bir kator. Bana bu darvozamızı yenige 6-10 boyu geçse 4 metr. Oh, dup çık. Ha, darvozamızı Stambofli yani basmada teorlanan darvoza. Aha. Bunu kalınlığı bana görüp durmuş. Darvozamız. Bana lazerli kılıp uzun yere şey kılıp bana onu nakşilerini kılınca. Tramintinlerini kılınca. Tramintinlerini kılınca. Güzel holatda qilingan. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 800 ming so'mdan dastlabki ustanovka ichida yetkazib olib o'rnatib beramiz. Hamma xizmati ichida shuni. Ichida bo'ladi. Kraskasi yo'q hamma. Kraskasiga 3 yilga garantiya beramiz. Agar yopiq joy yoki kazirov bo'ladigan bo'lsa, 5 yilga garantiya beramiz. Ochiq joyga 3 yilga garantiya beramiz. Endi darvozamizni sifatiga keladigan bo'lsak, mana mana vibralarni qo'yganmiz. Hop. Mana bu ishlatilgan 6x4 profillarimizning qalinligi ham 1.3 qalinlikda bo'ladi.
Mana taylari 10 ga 5 tozda shivellar. Shivellar da bo'ldi. Zili o'tadimi? Qanaqa mashina o'tsa, ko'tarib oladi. Darvozamizni mana alohida eshigi mana bu zakazdan yasalgan darvoza. Bu darvozamizning eshigi 1.5 metr bo'lib, bundan xatirjam arava kirib chiqa oladi. Bemalol. Bemalolda. Xudo xolasa qanaqa tipda bo'ladigan bo'lsa, temir sog'osida bo'lsa, darvozami, makazirokmi, kachelami hammasini qo'ldan kelgancha yasab beramiz, xudo xolasa. Tanishtirishdan oldin yana bir savol bilan yuzlansam. Hop, dastavkalarimizni aytib o'tdik. Dastavkalari aka, dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida qayerlarga cho'ndatib beramiz? O'zbekiston bo'ylab lubo joyga tekin dastavka. Tekin. Tekin. Asfalt bo'lmagan joylarga bunda farqi yo'q. Gapi. Yo'l bo'lsa bo'ldi. Ha, to'ki yo'q bo'lsa ham dvijogimiz bor, bora o'rnatib beramiz. Ha, svit bo'lmasa. Svit yo'q joylarga o'rnatib beriladi. O'rnatib beramiz. Bexijolat. Hop, endi mashina gotovi bitishi bu taxminan nechta bo'ladi? Bosh 26 kvadrat. 26 kvadrat? Ha. Hop. Gideta bir 17 million shunaqa boradi. Shunda atrofda 8 000 dan hisoblanadigan bo'lsangiz, 10 kvadrat 8 million. Aha. Shunday hisoblab olaverasiz-da. Lekin kelishtirib, ozgina jichapcha kelishtirgan joyi ham bor. Xudo xolasa yangi yilga bonus qilib kelib, qo'lni qattiqroq qilsadigan bo'lsa, barakasini qilib beradi. Barakasini qilib beradi. Xudo xolasa. Ha, shunday. Endi bu tomonimizda ko'ryapmiz. Bu tomoni gol chekkalari gol darvozamiz ham bor ekan. Mana olaman, alkafonli darvoza deyiladi, lazerni. Yuqoringlar, gulni. Darvozamiz mana ko'rib turibsiz. Kachistivasiga. Bitta endi qarasan? Ha. Darvozamiz mana ma'lumsi ham qalinligi 0.6 qalinlikda bo'ladi. Oddiy alamda esangiz, boshqa bo'ladigan emas. Behijolat. I kachistivasiga ham garantiya. Darvozamiz qo'l mehnat darvoza. Hop, eniga 380, bo'yiga 3.5. Bu darvozamiz 1 kvadrat metri 1 million 300 ming so'mdan dastavka ustanovka ichida, vohagami, vodiygami, любой joyga dastavkasi ichida. Masalan, vohaga malanchami, unchami deyishi keragi yo'q. Endi buni kvadrati 1 million 300 ming so'm, buni kraskasiga 5 yilga garantiya beramiz. Bu holatda hozir bu ham zakazni darvoza yasalgan. Mana hozir alohida eshigi mana bu. Mana bu joyidagi zakazga eshigida kirib chiqishga mo'ljallangan. Zavog tushadigan joy mana. Zavogini o'sha xonadon egasini ko'zini oldida qo'yib beramiz. Yondorlari mana 10 ga 5, 10 ga 5 yondori qalinligi 1.5 stenka bo'ladi. Taylari mana 10 lik toza rossiyskiy shvellardan qilganmiz. Hop, lekin mana videoda boshida ham aytib o'tdik, darvozalarda sifatiga akamiz javob beradilar, chunki agar darvoza tomonidan shikoyat bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga qarshi ishlataverasizlar deganlar. Behijolat. Akamizni o'zlaridan. Hech kim bunaqa gapni gapira olmaydi. Mana endi mana darvozamizni ham sizlarga ko'rsataman. Bu darvozamizni nomi Haytay deb nomlanadi. Toshkent. Eng katta darvoza. Baholasa, mana shu darvozamizni mana ikki qavat o'rtasida tiklavata. Shumilizatsiya qilingan darvoza. Darvozamiz 3.5 ga 3.5. Buni 1 kvadratdan 1 million 400 ming so'mdan dastavka ustanovkasi ichida. Darvozamiz mana oldi ham 1.8, orqasi ham tekis 1.8 dista bo'lgan. Orqasi ham tekis fasoni chiroyli tekis plashda bo'ladi. Tekis plashda bo'ladi. Xo'p. Buni kraskasiga ham 5 yil garantiya beramiz. Xo'p, darvozamizni yaroqli muddati qancha yo bir boshqa yo qo'l mehnat darvozalarimiz Xudo xolasa moshina poshlada urib olinmasa, boshqa qilinmasa, bir umr xizmatini qiladi. Qarigangacha. Qarigangacha. Havo kirib tursin deb tevagasiga lazerni qilamiz. I buni bitish muddatini masalan hozir eng global muammo bu darvozani sizdan masalan zakolat olingandan keyin bundan hisoblansa 2 oy bo'ldi, 3 oy bo'ldi bitmayapti degan muammolarda har xil bizga emas, lekin boshqalar qilgan muammoni bizga telefon qilib so'rab turishadi-da. Biz darvozamizni 20 kun 25 kunda mana shunaqa qo'l mehnat darvoza bo'lsa, 20 kun 25 kunda yasab, dastavka ustanovka ichida. Oborib O'zbekiston bo'ylab. Endi neytralni hudud, ya'ni qo'shni davlatlarga bo'ladigan bo'lsa, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston bo'ladigan bo'lsa, neytralni zonagacha darvozani oborib beramiz. U yog'i chegaradan oborib o'zlari o'rnatib olishaveradi. Ana o'rnatish jarayonini tushuntirib boramiz batafsil. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Haytek fasonni tanishtir. Haytek fason mana. Endi bu haytek fasonni yoniga ham haytek fasonli cho'ntak bor. Ya'ni bosmada chiqqan bosma. Ha, bosma darvozamizni sizlarga tushuntirib boraman. Bu darvozamizni mana pishiq.
Görüp durursunuz lan. Bu darvazamız listine kalırlığı bu 2. Aha. Bana yondolları 8'ye 6. Tege ise 8'le işveriler. Tege işveriler koyuyor. Darvazamız mı? Şimdi bu darvazamızı 1 kvadrat metrini 550 milyon sonundan da hastalık yok sonra. 550 milyon. Lekin bu tahliyle neç pulga bitirdi maaş darvaza? Bu darvazamız bana 3'ü 60 yine. Aha. Boyu gelse 3.5. Bu darvazamızı lan 550 milyon sonunda 10 kvadratı 5.5 milyon son bulardı. 5.5 milyon sonunda. Üyelerini ben şunu ölçeşerdi. Kvadratını çıkarırsa 550 milyon sonunda şunu köpetirirse çıkardı. Hayır. 5.5 milyon sonunda arzıydı mı dostlar? Görüp durursunlar. Ha bu yan hizmetini kılardı. Haydi ifası onunla. Şimdi onun tevasıdaki var ki. Aşı tevasını hem tevaki 3.5 kubirasını zil yok ki bronta maaşına kirli gitti. Elbette bunu kılamaz. Bunu özüne mesela karaka bir şaraitte olsa şaraitle çöntürürse. Aha. Şuraya kalıp yese veriyor abi. Tevaki 3.5 kılıp mı? Olası 3.5 kılıp mı? Karsak çolada falan veriyor abi. Ha ha ha. Bana bu darvazamız mı? Bu yan kol mehnat darvaza. Kol mehnat mı? Ha. Çekkes de vibralar. Bana 3.5 darvazamız. İniğe 3.5 boyu gücü. Kelet kesi bana bu joyda. Darvazamız 2 kavat. Orkası buru 8. Olduysa bana şırkavırlı list. Hayır. Bana bu darvazamızı 1 kvadrat metre 1.2 milyon dastapki ustanıp geçide. Özbekistan boyla. Yetkaz ol darvazası. Dastap kesi bile. Dastap kesi bile. Dolmaya karaganda kol mehnatı ozgina qimmatroq yuradi. Qimmatroq ham bo'ladi, detal qalinligi uchun. Ey qol mehnati muddati ham qo'lda qilinadi, tayyor narsa emas. Qo'lda qilinadi. Endi mana bu darvozamiz pianina darvoza deyiladi. Pianina. Ha, darvozamizni buru 8 lista bo'lgan, mana bu 8ga 8 profillari, pulunchilari qadalgan. Bu darvozamizni bir qavatli bunisi. Bir qavatli. Bir kavatlı darvazamız 1 milyon sonunda dastapki ustanıp geçidi. Bir kavatlı. Ha, bu 8'lisi de manajın da fasonlu. Bir kavatlısı. Şimdi buna 2 kavatlı buladık an olsa, ortası 2 kavatlı buladık, orkası 8. 2 kavatlı olsa, kvadratını 1 milyon 200 milyon sonunda dastapki ustanıp geçidi. Kavatlı. İki kavatlı. Ortası kılıklı. Ha, şimdi azizlerle orada 10 babap, kulay darvaza kere deyip soracaktı ya. Bana darvaza bana. Bu ya haytif fasonu yakın skromlu. Darvoza mana mana bu ham shtampovka darvoza. Shtampovka. Endi buni qalinligi 0.9 qalinlikda bo'lgan. Yonlari 8 ga 6, tepasi 8 ga 4. Bu darvozamiz 1 kvadrat metr 400 ming so'm. 400 ming so'm. 400 ming so'm. Hoy. Bu darvozamiz mana 3 metrga 270. Bu darvozamiz 4 million so'mga tayyor bo'lgan. 4 million so'mga olib o'rnatib beramiz. Do'stlar, muqarrilar. Hozir Sabit kliyle 4 milyon somga avarı onlattı verişmeler. Ha. Hayır. Bunda kanallar kemden kem buladı. Bana bu yok kem ötesiz. Hop. Bana bu darvazamıza bana skrom ne bu gen? Rengi bana mukri renk. Mukri ge? Ha mukri. Mukri aspal. Ortası ki renk anlaştı gen. Toz da bana ultra lehliye sepili gen. Kres kesik 3 ile garantiye. Listimizde kalınlığı 0.9. Bulayam kvadratını 400 milyon somdan. Dastapki ustanovka zavod hammasi ichida. O'zbekiston bo'yicha oborona berish bor. Ha. Mashina 4.5 millionga tushganmi 4 millionga? Mash turishi. Mash turish 4 millionga boradi. 4 millionga Qashqadaryoga oborib o'rnatib berilar ekan do'stlar. G'uzorda akalarga salom. Qoraqalpog'istonga ham. Qoraqalpog'istonga ham salom aka. Mana bu darvozamiz ham zakasi, ya'ni o'zimizni vodiyga yasalgan, Mingbuloqqa yasalgan darvozamiz. Aha. Eniga 3.5, bo'yiga ham 3.5. O'ta deriskga chiqqan bu darvozamiz. Darvoza olsa ko'rib turibsizlar. Buni qalinligi 1.3, listlarini qalinligi. Hop, buni ishlatilgan detallarga keladigan bo'lsa, yonlari 8 ga 6, mana pulsuzlar qal, tagi esa 10 lik toza rossiyalik shvellardan qo'yganmiz. E'tibor bergan bo'lsalaringiz do'stlar, har bir darvozaning tagi shveller. Shveller. Buni 1 kvadrat metrini 550 ming so'mdan dastlabki ustanovka ichida. 550 ming so'm. 550 ming so'm. Darvozamiz 1 kvadrat metri. Hop, mana bu darvozamiz ham bosma shtambovni darvoza deyiladi. Mana rangi esa shokoladnoy rang. Pilis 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 asos. Bu pilis sababi bu qovurg'asi juda ko'p, vanna bermaydi bu darvoza. Aha. Qalinligini ko'ryapsiz-a, lekin qalinligi 1.1. Buruş qalinligidan ham payoyda bu. Ha. Bu darvozamizni ham 1 kvadrat metrni 500 ming so'mdan dastlabki ustanovka ichida.
Rengini farkı yok. Kanaka rengiyse sevip omar biliriz. Kes kesik 3 yılı garantiye. Yine kayıtları ötemem daha olasam. Yani teyleri yani polni darozamızı 100% desem ben kofmeyi yaparım. Ben teyleri şiveller kıbiriyemiz. Şiveller. Yani esası cahaya teyide şiveller bugün ne demek ki en köp ziyan yetedigen cahaya şiveller var. Şiveller var. Hazır her bir hanedanda maşine var. Kirip çıkışını hesabıya orada vende bop getirdi. Eğer de şiveller bulmazsa. Doğru mu? Topla doğru. Şimdi bana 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 bu darvazamızı yapsınlar bana. Zekasını darvazamız. Bu yan kol mihnet darvaza. İki kavatlı. İki kavat ha, iki kavat. Orkası burus. Orkası burus 8'iz. Oldu bana. Görürsünüzler 20-10 list basılı gel. Bu darvazamızı şu halatta tayyar buluşu kvadratını 1 milyon 200 milyon sonunda dastavki ustanovki. Özbekistan bo'lgan fason skrom yasalgan. Skrom yasalgan, ha? Eskirmaydigan fason yasalgan ekan. E'tibor berib qo'yasizlar. Ha. Endi maronga keladigan bo'lsa, bu nima? Bu metallon emas bu. Bu ko'rsating, bu metallon emas, bu vohaga yasalgan darvoza. Endi so'ramoqchi edim. Bu nima bu? Bu darvozamiz. Stangirlardan qanchaga o'xshardi? Yondagi nalichkalari bu kraskaga tayyor bo'lgan jarayonda bu. Ha. Bu darvozamiz 5.5 metrga 6 metr darvoza bo'lingan holati, chunki buni Qashqadaryoga o'zimizni Isuzu'larimiz, boshqalar nimalarimiz bor, kraska bo'lgandan keyin shunga yuklash uchun qulay qilingan. Mana ko'rib turibsizlar, azizlar, mana rossiyski toza 10li shveller mana. Rossiyski mana. Shvellarni ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa xizmatini behijolat xizmatiga. Asosiysi Asol yil 15 yildan beri 20 yildan umrini shu darvozaga sarflagan ustalar yasab bitiradi. I yana bir narsa, shuncha bizning zakasimiz Xudoga shukr hamma yo'q. Yaxshi, lekin ishchilarimiz ham juda ham ko'p. 25 dan ziyod ishchimiz bor. Voh, 25 dan ziyod. Bu degani, xohlasa zakas olingandan keyin ham muddatini cho'zib, aka telefonni olmasdan boshqa qilib, muammo qilinmaydi uchoqqacha bundan bu yog'i ham Alloh sharmanda qilmasin. Masalan, sizlarga ham shikoyat qilinmagan hali. Xudo xolasi. Tanjon. Endi mana darvozamizni ham tushuntiraman. Bu yamshdan bo'yli darvoza mana azizlar ko'rib turibsizlar. Buni ham listini qalinligi 0.9. Buni qalinligi. Lekin ovozni ko'ryapsizlar. Ha, mana xuddi shumalizatsiya qilinganga o'xshab chiqadi. Buni ham 1 kvadratini 0.9 bo'yi mana ko'rib turibsizlar. Farqi yo'q rangini, kraskasini 400 ming so'mdan dastavki ustanovka ichida darvoza. Ha, 400 ming so'mda. Endi mana buni ham ko'rsatib o'taman. Bu Akfa fasonda chiqqan shirshavrli list. Mana ko'rib turibsizlar, o'ziga yarashgan karnizlari qo'yilgan. Xuddi qo'l mehnatiga o'xshab. Qo'l mehnatiga o'xshab. Zalda ko'rgan odam qo'l mehnati deydi buni. Mana listini qalinligi 1.3 qalinlikda bo'lgan. Ikkala yonlari mana ko'rib turibsizlar, 10 ga 5 profil 1.5 stenka, ya'ni listli darvozalarga ishlatilgandi. Material ishlatilgan. Ichidagi mana profillarimiz mana qalin profil. Qalin profillar bo'lgan. Endi buni 1 kvadrat metrni keladigan bo'lsak, shu qalinlikda, shu fasonda bo'ladigan bo'lsa, 600 ming so'mdan dastavki ustanovka ichida yasa obori o'rnatib beramiz. Yana sizlarga ko'proq masalan ma'lumot berib boraman qo'limdan kelgancha. Hop, bu tomonda mana ishxonalarimiz. Mana tomonda ko'rsataylik-da. Keyin aka bir narsa sizga aytmoqchiman. Shu darvoza olayotgan obunachilarimizga asosan olishayotganda to'liq hamyonbob bo'lsin. Keyin sifatli darvoza tanlab olish uchun darvozani olayotganda qatlariga e'tibor berib olish kerak. Shu haqida ham bir ma'lumot berib ketdim. Darvozani endi nima desa o'zi xalqimiz bir maqoli bor. Arzonni sho'rvasi tatimas degan. Shuning uchun o'sha narsaga ahamiyat berish kerak. Endi bu material, masalan, qalinligiga, detalli qalinligiga, boshqasiga ahamiyat. Mana ko'rib turibsiz, mana zanglaganini. Ha, bu zanglagandan keyin buni chiroylab, simchotkalab, shlifovka qilingandan so'ng buni yuviladi, tozalab, artilgandan keyin gruntovka sepib, keyin kraska sepiladi bunga. Hali bu jarayon ancha bor. Ancha. Bu endi qarang, mana sushutkalarimizni mana kraska sepib, mashina ichida qishli kunda qanaqa qilib quritib berasan degan obunachilarga mana bu sushulkalarimizni ham kraska sepadigan xonalarimizni ko'rishlaring mumkin. Demak, sushulka quritilgan yo'qlargacha bor. Darvozamizni 90% shu yerda sepamizda. Bor aka.
Bu işçilerin ahmet kesin. Bugün hamma aile davrasında oturalım. Aile davrasında buladı. Biz şimdi fakat... Labız diken derse var mı? Labız diken. Doğru. Şu bugün özü 20'de de artık darazamız çıkıp yetken. Özbekistan boylap. Vaaay. Wow. Oradıkken. Çünkü... Hama yangi yilga yangilik qilib yangi darvozalarda oturamiz deyishgan da. Ha, yangi yilgacha o'rnatib berdi. Yangi yilgacha o'rnatib berdi deyishgan. Mana Tanjoni sog' bo'lsin Elorbek aka. Demak, yana bir savol berib o'tkazsam bo'ladimi Elorbek aka? Mana ko'zimiz tushyaptiki, bunaqangi lesnisalarga, zinopoyalarga mo'ljallangan rishotkalarimiz, perelalarim, perela deydimi buni? Perela. Shunaqalarda ham fasonini qiziqi yo'q, yaxshi bermaydi. Bu farqi yo'q. Perelami, kazirokmi, temir sog'asida bo'lsa yasab beramiz. Odam ham yasab olaramiz, faqat unga jon qo'yish bizga emas, bandasiga emas u. Lekin qo'ldan kelgancha temir sohasida yasab beramiz, qo'ldan kelgancha tushuntirib boramiz. Tanjoni sog' bo'lsin. Bo'lsa xalqimizga foydamiz tiyotgandan xursandmiz. Alloh rozi bo'lsin. Charchab qolmay, Xudoning kuch-quvvat bersin deymiz. Yana bir narsani so'rab ketsam bo'ladimi? Biz obunachilarimiz musofirdan, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyaning turli joylaridan, hattoki Amerikadan, Koreyadan ko'rgan obunachilarimiz bor-da. O'zimizdan suhbatlashib turamiz. Ular masalan ishda biz bilan kun bilan to'g'ri kelmaydi dedi. Sizga telefon qilaman degan mahal bizda 12 bir o'q qolishi mumkin. 24 soat telefonimiz yonib bo'ladi. Bexijolat 24 soat telefon qilib biz bilan bog'lanib qanday savol bo'lsa, hech qachon masalan tortinish, boshqa gap-so'z bo'lmaydi. Mana bu materiallarimizni ham sizlarga ko'rsataman. Mana ertaga sizlardan zakaz olib materialga pulim yo'q edi. Zakaratlasha, bizga unaqa narsa kerak emas. Avvalo labiz, erkak kishining labzi. Mana materiallarim, xudo xolosa, bu listlari hamma narsamiz o'zimizga yetarli. Tanjoning sog' bo'lsin. Manzilni eslatib qo'yamiz do'stlar. Manzilimiz Namangan viloyatida. Mana pastda nomerlari bor. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xolosa, Elor akamiz o'zlari shu 25 ta odamdan ishlatib, sen bu odamni darvozasini yasaysan, sen bu odamni darvozasini deb o'zlari shu yerda bosh turib, sizlar darvozalaringizni yasab, sifatli qilib yetkazib beradi. Darvozani har bir jarayonini xola kelib ko'rsin, xola syomka qilib tashlab boraman. I kraskadan oldingi cho'rnoy holatini kelib tekshirib olishadi. Uloq masalan boshqa narsa ishlatmayman. Oldindan ham ishlatmaganman. Hozir ham ishlatmayman. Xudo xolasa bundan keyin ham ishlatmayman. Oz bo'lsa ham barakasini bersin. Tanjoni sog' bo'lsin. Do'stlar, ko'rib o'tdilaringiz videomizni. Ishonchli hamda sifatli darvozalar sizlarga tanishtirishga harakat qildik. Nomerimni aytib o'taman. 88 lik kodi bilan 114 77 77 97 kodi bilan 536 55 55 raqamlarga telefon qilib biz bilan bog'lanib, qanday savol javob bo'lsa shu darvoza, shu temir sohasida-da qo'ldan kelgancha aloqaga chiqishaveradi. Bexijolat 24 soat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin deymiz do'stlar. Sizlar bilan ko'rishib qolguncha. Yangi yil hammaga omad va baxt olib kelsin. Hammaning uyida to'ylar, yaxshilik kunlar bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Doimo sog' bo'linglar.